Biron bir sababga ko'ra saylovchilar ro'yxatiga familiyasi kirmay qolgan saylovchilarning familiyalari, saylovchining shaxsi, fuqaroligi va doimiy yashash joyini tasdiqlovchi hujjat asosida saylovchilar ro'yxati ilovasiga kiritiladi. Buning uchun uchastka saylov komissiyasi saylovchining shaxsini tasdiqlovchi hujjati asosida saylovchining qaysi saylov uchastkasi bo'yicha ro'yxatga kiritilganligini saylovchilarning yagona elektron ro'yxatidan izlab topadi va muddatidan oldin ovoz bermagan yoki berganligini aniqlashtiradi. Shundan so'ng ushbu saylovchi doimiy yashash joyida muddatidan oldin ovoz bermagan bo'lsa, vaqtincha yashash joyidagi saylov uchastkasi bo'yicha saylovchilar ro'yxati ilovasiga kiritiladi. Shundan so'ng saylovchiga saylov byulleteni beriladi va ovoz berish huquqi ta'minlanadi. Ayrim saylovchilar sog'lig'ining holatiga yoki boshqa sabablarga ko'ra ovoz berish binosiga kela olmagan hollarda tegishli uchastka saylov komissiyasi ovoz berishni ushbu saylovchilarning iltimosiga binoan ular turgan joyda tashkil etadi. Tegishli komissiyaning kamida 2 nafar a'zosi ko'chma saylov qutisi bilan saylovchining turgan joyiga yuboriladi. Ular saylovchining xohish-irodasi sir saqlanishiga rioya etilgan holda ovoz berish amalga oshirilishini ta'minlaydi. Bunda kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari hozir bo'lishi mumkin.